bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalam alarullloh assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh aziz yurtdoshlar bugun kundalik hayotimizda ijtimoiy tarmoqlarni yani kuzatib boryapmiz gohi gohida ana shu oynai jahonda yoki internet tarmog'ida turli xil mavzudagi ana yani shunday insonlarni manmanlikka berilib mana yani shunday og'ir holatda intiholli bir holatda xonadondagi oziq ovqatlarni maqtanish holatlari ko'zimizga tushib turibdi oziq ovqatlari turli mahsulotlarini maqtanib ko'z ko'z qilishini ko'pchiligimiz kuzatib boryapmiz azizlar bir insof qilaylik aslida dinimiz har qanday holatda ham manmanlikdan riyokorlikdan birov ko'rsin birov bilsindan mana shunday amallardan qattiq qaytargan musulmon uchun bu narsa halol emas lekin ana shunday imtihonli onlarda kimnidir xonadonida bu taom bordir kimnidir taomida o'rtacha bir holatdir lekin vijdonimizga iymonimizga bir savol beraylik musulmon odamga yurtdoshlarimizga mana shunday holat yarasharmikin bir savol beraylik bir o'ylab ko'raylik bir tafakkur qilaylik tadabbur qilaylik bu musulmon odamga aslo yarashmaydi aksincha bunday holatlar o'sha insonga nisbatan nafrat hissini uyg'otadi alloh taolo bundan asrasin zero dinimiz shariati islomiyada alloh subhana va taolo mo'minlarni kibrlanishdan hamda manmanlik qilishdan riyokorlikdan qattiq qaytaradi janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilagan ishlarimizda albatta xolislik alloh taoloni roziligi bo'lishini bizlarga ko'p bora tavsiya berganlar agarchi shunday bir o'ziga oshib toshib ketayotgan bo'lsa o'zining aka ukalari yoki qarindosh urug'lari qo'shnilari haqiqiy ana shunday mehrga muruvvatga muhtoj bo'lgan kishilarga taqdim qilsin yo'q qilmaydi qilgan taqdirda ham bu ishlarni manmanlik bilan amalga oshirishligi bu dinimizda qattiq qoralanadi bu musulmon uchun mutlaq yarashmaydigan ish hisoblanadi alloh subhanahu va taolo ala, luqmon alayhissalomni farzandlariga vala tamchifil ardi maroha ey o'g'ilcham deydilar luqmon alayhissalom yer yuzida kibrlanib faxrlanib manmanlik bilan yurmagin deydilar bugun xo'sh alloh taolo ne'mat beribdi buni shukrini qilish o'rniga ana shunday imtihonli kunlarda o'zini o'sha xonadondagi noz ne'matni barchaga ko'z ko'z qilishlik hech qaysi bir insonni na qadriyatlarimizga na diyonatimizga va na urf odatimizga va ayniqsa bunday og'ir kunlarda xalqimiz uchun yarashmaydigan ish men iltimos qilgan bo'lardim yurtdoshlarimizdan erkakmi ayolmi ana shunday holatlardan ehtiyot bo'lishlik yana bir ijtimoiy tarmoqda keng tarqagan omma ana shunday kuzatib ba'zida ko'pchilikni nafratini qo'zg'atgan bir keksa ayol chiqib olib ana shunday koronavirus tezroq ketgin degan so'zlarni gapirishligi uni o'rniga bu keksa onaxon yaratgandan iltijo qilib yaxshi niyatlar qilib bu dardni tezroq ko'tarishligini duo qilish o'rniga yoshga yarashmaydigan ishlar qilyapti bu ham dinimizda yarashmaydigan ish hisoblanadi kuni kecha ko'pchiligimiz ko'rib guvohi bo'lganimiz ayniqsa yoshlar mana shu karantin holatida bizga sog'liqni saqlashdan va hukumatimizdan ana shunday bir topshiriq bo'lib xonadonda qolishlik asli bu dinimizda ham ko'rsatmasi azizlar qolishlik vojib bo'lgan bir vaqtda manmansirab shunday bir beodoblik bi qilib har xil bo'lar bo'lmas inson kuragida turmaydigan so'zlarni gapirib haqoratomiz so'zlarni gapirib keng ommaga o'zini e'lon qilish musulmon odobiga mutlaqo yarashmaydi biz yoshi ulug'lar yoshi katta ota onalarimizdan iltimos qilardik agar farzand yetim bo'lsa ayb emas ota onasi ajrashgan bo'lsa ayb emas lekin ota ona o'rnini bosuvchi kishilarni ana shunday o'rnini bosib ularga pandi nasihat qilagan kun bugun oilalarda uyda qolib ayoliga ana shunday keraksiz so'zlar bilan haqoratomiz so'zlarni gapirish ham bu ham to'g'ri emas chunki dinimiz oilalarni doimo tinch bo'lib totuv bo'lib alloh taolo qur'oni karimda marhamat qilgandek astaydu billah va ma'ruf ya'ni oila ahligiz bilan tinch totuv yashang degan oyatga muvofiq bugun uyda qolishlik zarurati tug'ildimi ular bilan hech bo'lmaganda kitob mutolaasi yoki eng shirin so'zni topib ularni ba'zi bir injiqliklariga sabr qilish bugun oila rahbarining ana shunday mas'uliyatli vazifalaridan biri bo'ladi bugun farzandlarimiz bilan ko'proq birga vaqtda qolish imkoniyati tug'ildi bugun ham farzandimizga mana shunday odoblarda axloqlarda o'zimiz namuna bo'lmasak ertaga ulardan qanday inson bo'lishini kutamiz alloh subhanahu va taolo ne'mat qilib bergan rizq ro'zimizni o'rniga sarflaylik mana shu yo'lda musobaqalashaylik aksincha bandalarga ko'z ko'z qilish bu og'ir gunoh bo'ladi va ko'pchilikni g'azabini keltiradi shuning uchun azizlar bu sinovli onlarda alloh taolo bergan bu imtihondan chiroyli o'tib olishda o'zimizni xulqimiz odobimiz bilan ommaga yaqinlarimizga va butun yurtga barchamiz ibrat bo'lishimiz nasib alasin biz ota onalardan aka ukalardan iltimos qilardikki farzandlaringizga otalik onalik akalik opalik mas'uliyatini yodimizdan chiqarmaylik va farzandlar ham ukalarimiz singillarimizdan iltimos qilardikki bu sinovli kunlarda o'zimizni odobimizni chiroyli qilaylik zero dinimizning bosh g'oyalaridan biri odob axloqni go'zal qilish chunki ibodatni har qanday duoni chiroyli qabul bo'lishi uchun odob zarur bo'ladi